man o'zbekistonda shuncha yil yashaganman shuncha rahbar bo'lganman ham biron marta bunaqa narsa bo'lgani yo'q mana bir zumda elektr ta'minoti bo'yicha sodir bo'lgan texnik uzilish bir zumda butun mintaqa hayotida kuchli aks sado berganini barchamiz guvoh bo'ldik hech bolo qo'limizdan kelmadiku shuncha texnologiya qo'limizda bor kelmadi hech bolo bu avariyadan o'sha zahotiyoq xabar topib darhol hukumat komissiya tuzishga topshiriq berdim komissiya tarmoq va hudud rahbarlari bilan doimiy muloqotda bo'lib avariya hamda uning iqtisodiyot va aholi hayotiga salbiy ta'sirini bartaraf etish bo'yicha ishlarni shaxsan nazoratga oldim bunday ekstremal vaziyatda energetika neft gaz kommunal soha transport hokimliklar sog'liqni saqlash favqulodda vaziyat va huquq targ'ibot idoralari ommaviy axborot vositalari o'zaro jihat ishlagani hisobiga birinchi marta shunday bo'ldi ommaviy axborot vositalari ham juda to'g'ri bu safar <laughs> bizga ko'mak <laughs> bo'ldi ochiq gap adolatli ko'mak bo'ldi ulardan man minnatdorman avariya oqibatlari bosqichma bosqich bartaraf etilmoqda shu bilan birga bunday holatda xalqimiz ham vaziyatni to'g'ri qabul qilib sarosimaga tushmadi fursatdan foydalanib avvalo sabr toqatli xalqimizga shuningdek ushbu vaziyatni bartaraf etishga jonbozlik ko'rsatgan barcha barcha soha idoralar hokimliklar shuningdek ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoq vakillariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman bu hodisadan to'g'ri xulosa qilib biz o'zbekiston taraqqiyotining davrimizning global muammolari bilan yanada bog'liq holda ko'rishimiz kerak bu borada mavjud tahdid va muammolarni bartaraf etishga doimo tayyor turishimiz kerak tinch osoyishta hayot osmondan tushmaydi bu hayotnin qadrlash asrab avaylash bu hayotni himoya qilishimiz kerak kurashishimiz kerak bu hayot uchun